Do'konimizga keldinglar, original польский Adamex kolyaskамizdan ham qo'shib oldinglar. Qo'shimchasiga bonus qilib mana chamadon kolyaskamizni tekinga bonus qilib beramiz. Bunaqa kolyaskalarni bilasizlar, o'ziga ishonadigan, просто ani milliontada million suvda qilib yuradigan xaridorlarimiz olishadi. Bunaqa zo'r zo'r kolyaskalarni odamlar hali ham qidirib yurgan ekan. Mana bunaqa kolyaskalarni такой такой rostakasmlarini boru, boy bola bolalar mebelda ko'rasizlar bunaqa rostakasmlarini и hali ham qidirib yurishgan ekan. Qayerda sifatli mebel bor deb odamlar bir biridan so'rayotgan bo'lishi mumkin. Boy bolaga kelganinglarda haqiqiy sifatli kravatlar, haqiqiy shkaflar, chesterlar, hammasi mana shunaqa rostakasmi и o'zimizni sifatiga javob beramiz. Bilasizlar, mana bu bonusni qanaqa yig'ilishlarni ko'rsatib qo'yaylik sizlarga. Safarlarga ketayotganlarga juda ham zo'r kolyaskani bonus qilib berayotganimizdan foydalanib qolinglar. Manzilimiz Toshkent shahar, General Zor ko'chasida. Kartaga "Boy bola bolalar mebeli" deb yozsanglar, to'g'ri mana shu yoqqa olib keladi. Hammanglarni kutamiz.